Assalomu alaykum azizlar, bugungi turimizda kecha ishonch lotereya o'ynadi, o'shani obzorini qilamiz. Assalomu alaykum barchaga. Ya'ni kecha qadrli mijoz aksiyasi bo'lib o'tdi. Aynan mana shu mashina besharlilarga taqdim qilinmadi. Ya'ni buni O'zbekiston tumani yutib ketdi. Buni oxiriga yetamiz. Qani ketdik. Mana ol. Men sizni to'g'ri reklama bo'limidagi Ma'lon aka uchrashtiraman. Ular sizga to'liq batafsil ma'lumotlarni berishadi. Mana bu tarafga yuraveramiz. Sizlar mijozlari xafa bo'lyapti. Avvalda bo'lmadi. O'sha uchun mijozlar ko'rib tushuntirib qo'ysak, kulish. Yo'qoring, oldimi? Yo'qoring, tushuntirib qo'ysak, Beshariq filiali 3ta tumanga xizmat ko'rsatadi. Mijoz xizmat ko'rsatadi. Beshariq tumaniga, Qo'qon tumaniga, O'zbekiston tumaniga Yepan hududiga xizmat ko'rsatgan. Yepan filiali ochilganiga 1 yil bo'lgan. O'tgan yili fevral oyida ochilganda u hozir yutgan odam noyabr oyida bizning mijozimiz bo'ldi. Noyabr oyida Beshariq filialiga kelib, mahsulot xarid qilib, olgan mahsulotiga qo'ymay to'lov qo'yganda u bizning mijozimiz bo'lgan. Fevral oyida Yepan filiali ochilgandan keyin u alohida filial bo'lib chiqib ketdi. Beshariq filiali bu alohida Yepan filiali alohida bo'lib chiqib ketgandan keyin ularga addini qo'yilgan, bizga qo'yilgan. Endi u bizning mijozimiz bo'lganda shu yerda olgan narsani shu yerda to'lab yurgan. Eski mijozimiz bo'lgan. Ya'ni bitta narsani tushuntirib beshariq tumanida ya'ni 80tadan bilet ega, 50tadan, 20tadan, ya'ni shu bilet ega insonlar ham bo'lgan. Shuni 100dan oshib yotgan shundaylar ham bo'lgan. Lekin shularda hech qaysi biri emas. Aynan o'sha yelpanlik kelsa, ya'ni yelpanlikda qarang, sentyabr oyidan boshlangan aksiya. Sentyabr oyida bitta bilet bo'lgan, oktyabr, noyabr oylarida bilet bo'lgan, tugagan. Noyabr oyida shartnoma tugash bo'lgan, bo'lgan. Bu noyabr oyi tugatgan. 3ta bileti bo'lgan. Endi omad-ku. Shuni biz omad-ni kiritmoqchimiz. Bizning mijozlarimiz, ijtimoiy tarmoqdagi mijozlarimiz ham bizni ko'rmay turgan mijozlar xafa bo'lishmasin. U Allohning irodasi. Omad endi u odam haqiqatan ham keldi, xolos lan tashlab beraman rasmini. Qo'yinglar tarmoqqa, rasmga tashlab beraman. Kechagi jonli efir holati bo'yicha qanday nimalarga ega? Jonli efirda ovozlar mana bo'lmadi, bir xil ovoz. Yo'q, endi jonli efir, jonli efir bunday bo'ldiki, jonli efirda bunda ijtimoiy tarmoqda ham ketdi, YouTube ketdi, Twitterda ketdi. Endi bu ovozi jonli efir bo'lganicha ovozlarda uzilish bo'lib qoldi. Jonli efir shunaqa bo'ladi. Hali ovozlar kech bo'lib qoldi, uzilib qoldi, telefon uzilib qoldi, gaplashgan paytda. Endi bu jonli efirda endi hamma joyda shunaqa uzilishlar bo'ldi. Texnik nosozligini bo'lib qoladi. Nima yaxshi tayyorgarlik bo'lmagan ekansizlar. Tayyorgarlik zo'r bo'lgan. O'zimiz ham besh tarafdan suyuz bo'lmadi-yu. Kelajakdagi aksiya. U yerda xuddi shunaqa. Uzoqdagi Toshkentda bo'lgan yo'q. Suyumka jarayoni Qo'qonda bo'ldi. Qo'qonda ham suyuz o'zini bo'lgan. Ya'ni kelajakdagi aksiyalaringizda butun O'zbekiston ko'rishiga sharoit bo'ladimi? Bo'ladi. Xudo xolasi. Wi-Fi kanallari. Keyingi sharoit, keyingi aksiyalarimiz berdi bo'lganlik sababi asosan eng ko'p hudud mijozlarimiz vodiyda bo'lganligi uchun Qo'qon olindi. Xudo xolasa yangi kelajakdagi aksiyalar markazi Toshkent shahar bo'lsa, undan ham yaxshiroq bo'ladi. Endi tajriba, birinchisi baribir xatosiz bo'lmaydi. Endi xudo xolasa keyingilari zo'r bo'ladi. Adolatli bo'ldi. Hech kim hali xafa bo'lmadi bizning mijozlarimiz. 100% adolatli bo'ldi. U biz hatto boshliqlar ham uyda o'tirib ko'radi. Hech kim bor qatnashgan yo'q.
biz onu hamasini qildik. Adolatli biz haqqi emas mijozlarimiz. Endi biz yana buni yorqin yoritib boramiz. Ko'rsatamiz, ya'ni xalq ko'rsin, xalq ko'rsin, xalq ko'rsin, mijoz haqqi emas. O'zi telefonda ham mijozlarimiz, chunki besharaf faqatgina o'zimizga akam, ukalarimiz, opa singillarimiz mijozlarimiz. Endi haqqi emas. Shunga odam bo'lgan yo'q. Ya'ni mashinani topshirish jarayoni qachon bo'lib o'tadi? Bir oy davom etadi, bir oy ichida bo'ladi. Endi kundan aniq bilmayman, chunki 16 filialga har bittasiga video syomkasi bo'ladi, televideniya keladi, muxbirlar keladi, syomka jarayoni bo'ladi. O'sha shou bo'ladi-da, topshirish qanday? Qanchada hozir foizi bormi? Qanchada foiz bor? Aniq nimasi bormi? Aniq fikrga egaman. 23% keyin to'lab turgan yo'llar ekan. Yo'q, endi uni gap-so'zlar bo'lyapti. Endi uni aniq fikrga egaman. Men ya'ni kecha etsa noto'g'ri bo'lib qolsa, noto'g'ri bo'lib qoladi. Kecha ya'ni o'sha telekanallar qarajon yerlar orqali o'sha Otabek, Nishotlar gapirib o'tishi 20% nimasi bor deyishdi. Nimasi bor deyishdi. Ya'ni davlat boji bu narsa, davlat boji. Shunaqa deyishdi, biz ham o'shanda deyishdi. Aniq fikrga ega emasmiz u. Shunaqa. Sizga katta rahmat. Sog' bo'ling. Hop, tashlab beraman rasmni. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir rasmini ko'rasizlar, Mr. Javohir kanalda qoldi. Azda mana sovg'alar. 15 yil ichida qarasak, hamma g'oliblar chaqiramiz. Televizorda ko'rsatiladi. O'sha bilan kelinadi. Ko'ramiz. O'sha kuni hamma sovg'a beriladi. Bu yerda. Bu topilgan. Bo'ldi, aka. Bo'ldi.